vazirlar mahkamasining ikki ming yigirma to'rtinchi yil o'ttizinchi yanvardagi qaroriga asosan hozirda uh, tadbirkorlik subyektlarini barqarorlik reytingi joriy etilgan bu qarorni bizaga ma'qul kelgan joyi e, o'sha may uch soliq uz saytidan o'zimizni buxgalteriya nuqtai nazaridan qanaqangi xato kamchiliklarga yo'l qo'yyapmiz o'zimizni qanaqangi faoliyatimizda yana yanada rivojlantirishimiz kerak o'rganib chiqishimiz kerak shu e, nuqtai nazardan xatolarimizni ko'rib tursak bo'lar ekan tadbirkorlik subyektlari va soliq o'rtasidagi munosabatlarni e, yanada rivojlantirishga ta'sir qiladi foydali tomonga ya'ni o'z uh, vaqtida o'sha hisobotlarimiz undagi o'sha bo'ladigan hisob tizimlari qo'yiladigan o'sha hisobotdagi uh, kelib chiqqan hisoblangan to'lovlarimizni vaqtida amalga oshirishimizni ustidan nazoratni amalga oshirishi e, va har bitta tadbirkorlik subyektlarini rag'batlantirish joylari bizaga juda yam ma'qul bo'ldi har bir tadbirkor subyekti ish bilan ta'minlaganligi sababli bu yoqda rag'batlantiruvchi yuqori ballar keltirib o'tilgan ekan va agar kishilar sonini oshirsa vaqtida отчетlarimizni topshiradigan bo'lsak vaqtida to'lovlarni amalga oshiradigan bo'lsa bizada qanaqangidir soliq turlarida qo'shilgan qiymat soliqlarida imtiyozlarimiz ortiqcha to'lovlarimiz bormi yoki boshqa shunga o'xshagan qanaqadir tuzatishga ruxsatishlar ruxsatlar bormi bularni amalga oshirish uchun soliq qanchalik qo'lidan keladigan yordamni berish to'g'risida tushunchalarni berib o'tgan bu qarorni tadbirkorlik subyektiga yana bir beradigan bir plyus tomoni hamkoringiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'la olasiz qaysi korxona bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lsangiz savdo sanoat palatasini saytidan kirib hamkorlik qilmoqchi bo'lgan korxonangizni o'sha innsini teradigan bo'lsangiz uni nechi balda turganini bilib ham bu korxonani qonuniy toza ishlayotgan ajoyib korxona u bilan hamkorlik qilishga yuz foiz tayyor ekaningizda yana bir marta ishonch komil qilar ekansiz umuman olganda bu qaror bizaga soliq bilan tadbirkor o'rtasida do'stona munosabatlarni yanada shakllantirishga bir ko'prik bo'lib xizmat qiladigan qaror ekan